اسلام و نباتات عالم محافظه. اوتکن سوزمزده اسلام تعلیماتلارنین حیوانات عالمگه برگن مناسبته حقیده سوز یرتکن ایدیک. اندی ایسه انشاءالله اسلامنین نباتات عالمگه برگن مناسبته حقیده سوز یرتمز. خود حیوانات عالمگه برگن کبه نباتات عالمگه هم اللهنین رحمته و مرحمته اولوغدر. Nabotat olami Allohning insonga ato qilgan ulug' ne'matlaridan biri bo'lib, bu olam bo'lmasa, yer yuzida hayot ham bo'lmas edi. Shuning uchun ham Alloh bu olamni insonga hayot vositasi bo'lsin, unga uning chorvasiga rizq bo'lsin deb xalq qilganini ko'p marta eslatadi. Masalan, Abasa surasida shunday marhamat qilinadi. Falyanzuril insanu ila ta'amihi أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. إنسان أستعمق نظر سالسن البتة بسون رسا قيب قيدك So'ngra yerni o'ziga xos yordik. Biz unda don o'stirib qo'ydik va uzum va ko'klarni ham va zaytun va xurmolarni ham va tig'iz bog'larni ham va mevalarni va o't-o'lanlarni ham sizlarga va chorvolaringizga manfaat bo'lsin deb. Bu va bunga o'xshash boshqa oyati karimalarda Alloh taolo bandalariga xuddi hayvonlar inson uchun xalq qilinganidek, nabotat olamini ham inson va uning hayvonlari uchun xalq qilinganini eslatadi. Al-matah so'zi arab tilida jamiki foyda va manfaat ma'nolarini o'z ichiga oladi. Shundan tushunamizki, Alloh taolo nabotat olamini insonning barcha foyda manfaati uchun rostlab qo'ygandir. Ma'lumki, Islom ta'limotlari insonga va uning jamiyatiga foyda yetkazuvchi barcha narsalarni yo'qotish, zarar yetkazish va isrof qilishni harom qilgan. Alloh taolo Qof surasida va nazzalna minas samai ma'an mubarakan fa anbatna fihi jannatin va habbal hasid va nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad va ahyayna bihi baldatan mayta degan. Ya'ni, va osmondan baraka suvini tushirdik. Hamda u bilan bog'roqlarni va don hosilini o'stirdik. Va zich mevali shingillari bor xurmolarni ham bandalarga rizq qilib va u yomg'ir bilan o'rgan shaharni tiriltirdik. Qur'oni Karimning bu oyatlaridan bilamizki, nabotat olami bandalar uchun rizqdir. Bandalarning esa o'z rizqlarini ehtirom qilishlari hamda ular uchun shukr keltirishlari matlubdir. Ularning rizq beruvchiga shukrlari hamda sano ila va rizqni o'sha rizq beruvchi zotni rozi qiluvchi narsalarga sarflash bilan bo'ladi. Bu borada Allohning roziligiga erishish uchun inson nabotat olamiga nisbatan to'g'ri muomalada bo'lmog'i lozim. Aks holda nabotat olamiga nisbatan yomon muomala Allohning g'azabi va iqobiga olib keladi. Bu mavzuda ko'plab oyatlar kelgandir. Alloh taolo Toha surasida Allazi ja'ala lakumul arda mahdan va salaka lakum fiha subulan va anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'u an'amakum inna fi zalika laayatin liulin nuha degan. Ya'ni, u sizga yerni beshik qilgan, sizga unda yo'llar ochgan va osmondan suv tushirgan zotdir. Biz o'sha suv ila turli nabotatlar juftlarini chiqardik. Yenglar va chorvolaringizni boqinglar. Albatta, bunda aql egalari uchun ibratlar bordir. Boshqacha qilib aytganda, faqat Allohning o'zi, boshqa hech bir zot emas, inson uchun yerni beshik qilib bergan, osmondan suv tushirgan va shu suv bilan turli nabototlarni o'stirgandir. Demak, bu narsalar barchasi
Alloh tarafidan inson manfaati uchun hal qilingan bo'lib, inson bu ne'matlarni doimo eslab turmog'i shart. Ularning barchasi Allohning insonga bergan ulkan ne'matlari bo'lib, inson mazkur ne'matlarga shukr qilmog'i lozim. Agar inson mazkur ne'matlarni suiiste'mol qilsa, Allohning yerdagi xalifasi bo'la olmaydi. Dehqonchilik va bog'dorchilik ishlariga targ'ib qiluvchi ko'plab hadisi shariflar mavjud. Imom Muslim o'z sahihlarida Jobir radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilarki, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam: "Ma min muslimin yag'risu g'arsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw wahimatun illa kana lahu bihi sadaqa." Qaysi bir musulmon bir ko'chat eksa yoki biror ziroat qilsa, undan qushmi, insonmi, hayvonmi yesa, albatta uning uchun bundan sadaqa hosil bo'lur, deb marhamat qilganlar. Bu hadis sharifdan, modomiki ko'chat yoki ekindan foyda kelib tursa, agar dehqon yoki bog'bon vafot etib ketgan bo'lsa ham, ularga qiyomatgacha to'xtovsiz xabarlar borib turishini tushunamiz. Imom Bayhaqiy Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilarki, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytibdilar: "Sab'un tajri lil abdi ba'da mawtihi va huwa fi qabrihi: man 'allama 'ilman aw ajra nahran aw hafara bi'ran aw gharasa nakhlan aw bana masjidan aw warratha mushafan aw taraka walidan salihan yastaghfiru lahu ba'da mawtihi." Banda vafot etib qabrga kirgandan so'ng ham 7 narsadan unga ajr borib turadi: ilm o'rgatgan bo'lsa, ariq o'tkazgan bo'lsa, quduq qazigan bo'lsa, xurma o'tkazgan bo'lsa, masjid qurgan bo'lsa, Qur'on meros qoldirgan bo'lsa yoki o'lganidan so'ng unga istig'for aytib turadigan farzand qoldirgan bo'lsa, dedilar. Bu hadisi sharifda tabiatni muhofaza qilish bilan bog'liq ariq o'tkazish, quduq qazish va xurmo ekish kabi ishlar, ilm o'rgatish, masjid bino qilish va Qur'on meros qoldirish kabi ulkan savobli ishlar bilan bir qatorga qo'yilgan. Bu ham bo'lsa Alloh taoloning o'z bandasiga mehribonligidandir. Chunki u mazkur amal solihlar uchun bandasi tirik vaqtida unga qandoq savob bersa, vafot etganidan so'ng ham shundoq savob berishni va'da qildi. Islom insonni dehqonchilik va bog'dorchilikka faqat uning o'ziga foyda bo'lishi uchun targ'ib qilmaydi. Balki o'zi foyda topmasa ham, o'zgalar foydasi uchun bu ishlarni amalga oshirishga chorlaydi. Rivoyat qilinadiki, bir odam ulug' sahobiy Abu Dardo radhiyallohu anhu oldidan o'tib borayotsa, u zot yong'oq ko'chati ekayotgan ekan. Shunda yo'lovchi Abu Dardoga: "Qarib ulug' yoshga kirgan bo'lsangiz ham ko'chat ekasizmi? Axir bu falon yildan keyin mevaga kiradi-ku", debdi. Abu Dardo radhiyallohu anhu bunga javoban: "Menga savobi yetsa bo'ldi. Mevasini boshqalar iste'mol qilaversin", degan ekanlar. Qur'oni Karimda Alloh suvni hayotning asosiy unsuri sifatida yaratgani ana alohida qayd etiladi. Darhaqiqat, butun yer yuzida suvsiz hayotni tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi: "Va ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy", va suvdan har bir tirik narsani qilganmiz. Nur surasidagi boshqa bir oyatda esa: "Vallohu xalaqa kulla dabbatin mimma", Alloh hamma jonivorni suvdan yaratdi, deydi. Shundan fahmlaymizki, barcha jonli koinotning asli ham, tarkibi ham suvdir. Buni ilmiy tajribalar ham ko'rsatgan. Ilmli kishilarning ta'kidlashicha, suv inson jismining asosiy unsuri bo'lib, uning 76%ini tashkil etadi. Shuningdek, suv boshqa tirik jonzotlarning ham asosiy unsurini tashkil etadi. Nabotat olamini ham suvsiz tasavvur qilib bo'lmaydi.
1 kilogram qand ishlab chiqarish uchun 1000 litr chuchuk suv, 1 kilogram bug'doy yetishtirish uchun esa 1500 litr suv kerak bo'ladi. Xuddi shu hol sanoatda ham bor. Masalan, 1 kilogram po'lat ishlab chiqarish uchun 400 litr suv zarur va boshqalar ham shunday. Islom dini nazarida suv Allohning ulkan ne'mati bo'lib, uni zoyi va iflos qilmaslik lozim. Islom ummatining o'tgan avlodlarining suvga bo'lgan e'tiborlari shu darajaga yetganki, hatto ulamolarimiz fiqh kitoblarida dengizdan olganda ham suvni isrof qilmaslik haqida degan boblar ochilgan. Bu hukmga esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning quyidagi hadislarini dalil qilib keltirganlar. Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadisda Anas radhiyallohu anhu aytadilarki, "Kana an-nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yaghtasilu bis-sa' ila khamsati amdadin wa yatawadda'u bil-muddi." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir so'dan 5 mutgacha bo'lgan suv bilan g'usl qilar edilar va bir mut bilan tahorat qilar edilar. Imom Ahmad Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. أن النبي مر بسعد وهو يتوضأ فقال ما هذا الصرف يا سعد قال أفي الوضوء صرف قال نعم وإن كنت على نهر جار Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tahorat qilayotgan Sa'dni yonidan o'tayotib bu qandoq isrofgarchilik ey Sa'd dedilar Suvda ham isrof bo'ladimi deb so'radi Sa'd Agar oqib turgan daryodan olsang ham dedilar Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam. Ma'lumki, g'usl va tahorat musulmon bandalarga farz ibodatlardir. Agar shu narsalarda isrof joiz bo'lmasa, ibodat emas, boshqa ishlarda albatta mumkin emas. Alloh taolo bizlarni barcha ishlarda, shu jumladan atrof-muhitni muhofaza qilishdagi ishlarda ham to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsin.